Bular jang maydonidagi insonlar. Ular bizni himoya qilish yo'lida o'z hayotlarini xatarga qo'yadilar. Ular dunyoga tahdid solayotgan pandemiyaga qarshi kurashmoqdalar va dunyo bo'ylab o'z hikoyalarini BBC bilan ulashmoqdalar. Bemorlarga qarayotganimizda ikki qavat bahila, niqob, ko'zoynak va qo'lqopdan iborat butun tanamizni qoplaydigan himoya kiyimida bo'lishimiz lozim. 5 daqiqada butun tanangiz jiqqa terga botib ketadi. Bemorlarga qarash qiyinlashadi. Hozirda koronavirus holatlari soni bo'yicha AQSh peshqadam. Yevropa esa 2 hafta davomida kasallik o'chog'iga aylangan edi. Ko'p mamlakatlar kasalxonalari bemorlarga to'lib toshgan. Ular vaqtinchalik kasalxonalar qurishga majbur bo'lganlar. Biz mutlaqo ko'rinmas dushmanga qarshi jang qilmoqdamiz. O'zimizni ehtiyotlashga harakat qilgan holda har bir jon uchun kurashmoqdamiz. O'zimizni birinchi qatordagi jangchilardek his qilamiz. Harakatlarimiz ba'zida ijobiy natijalar bilan mukofotlanmaydi. Bemorning yaqinlari bilan muloqot ham muammo. Ular telefon orqali yangiliklarni so'raydilar. Kasalxonada yotgan yaqinlarini hech qachon ko'rmaydilar. Bu azobni so'zlarda tushuntirish juda mushkul. Go'shakning narigi tarafidagi dardni tinglash ham og'ir. Himoya vositalari taqchilligi yana bir katta muammo. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining taxminiga ko'ra, tibbiyot xodimlariga har oy 89 million niqob va 76 million qo'lqop zarur. Tibbiyot xodimlarining qanchasi infeksiyani yuqtirib olgani halicha noma'lum. Ispaniyada bu raqam 10 ming nafargacha borishi taxmin qilinadi. Bu juda mashaqqatli va holdan toydiruvchi mehnat. Lekin har kuni odamlarning sog'ayishidan umid qilmoqdamiz. Florence Nightingale'ning izidan borib, vazifamizni albatta ado etamiz.